Hurmatli bolajonlar, biz mana ko'rdik, Karimberdiyev Abdulboriy degan o'quvchimiz qanchalik darajada matematikadan hisob-kitobga yaxshiligini. Hop, endi bu o'quvchimiz bilan yana bitta o'zini o'rtog'i bellashmoqchi bo'libdi. Bu o'quvchimizni o'zingiz tanishtiring. Men Obidjon Tayyorbek Dushatjon o'g'li. Yashang, kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Kosmonavt. Kosmonavt. Kosmonavt bo'lish uchun matematikaga hisob-kitob qanchalik kerak? A'lo darajada kerak. A'lo darajada matematikmisiz? Shunaqa deb o'ylayman. Xo'sh, shunaqa deb o'ylasangiz, tekshirib ko'ramiz. Abdulboriy, birgalikda javob beramiz. Bu ikkala o'tirgan o'quvchimiz bular nazoratchisi bo'ladi. Tekshirib o'tiramiz. Javoblari to'g'ri, aniqligini tekshiramiz. Xo'p, boshladik. 8 bilan 20 yig'indisi. 15. 9 bilan 8 yig'indisi. 17. 13 bilan 7 yig'indisi. 18 bilan 8 yig'indisi. 26. 38 bilan 9 yig'indisi. 47. Xo'p. 97 bilan 59 ni ayirmas. 18. 86 bilan 48 ni ayirmas. 38. 45 bilan 37 ni yig'indisi. 82. Yashang. 100 bilan 69 ni ayirmas. 31. 65 bilan 33 ni yig'indisi. 98. Endi sizlarga ikki amaliy misollar beraman. Diqqat bilan eshitib javob berasiz, xo'p? 43 ga 35 ni qo'shib 17 ni ayiring. 61. 90 ga 60 90 dan 69 ni ayirib 35 ni qo'shing. 56. 58 ga 38 ni qo'shib 19 ni ayiring. 77. 54 dan 49 ni ayirib 91 ni qo'shing. 96. 63 dan 47 ni ayirib 37 ni qo'shing. 53. 53. Endi sizlarga yana bitta boshqacha usulda misol aytaman. Ya'ni sonni yarimga sonni qo'shasiz yoki ayirasiz, tushunarlimi? 96 ni yarimiga 36 ni qo'shing. 84. 52 ni yarimiga 71 ni qo'shing. 97. Necha? 97. 97. 74 yarimidan 28 ni ayiring. 9. 9. 58 yarimiga 52 ni qo'shing. 81. 94 yarimidan 18 ayiring. 29. Yashasin.